Surayyoxon, oshxonaga ketyapman yuvishga, o'tarsiz a? Kine darslarim bor edi deydi. Bo'lmasa jon deb yordam berardim, bilasiz-u. Bo'pti. Xonim, пылесос qilib chiqdim hamma yerni. Endi bitta changdan tozalasangiz bo'ldi. Ming. Kine g'azal yodlashim kerak, bo'lmasa ish yaxshi ko'raman, bilasiz-u. Shu to'rt qator ruboyi keldi-yu, ha mayli. Surayyoxon, akangizlar Iskander Buildingsdan 3 xonali uy oldilar. Bugun ziyofat qilamiz. Ovqat qilishga yordam berarsiz a? Kine chuchvara to'kib turing, darslarim bor. Qarang, bilmayotib nima qilishni. Mustaqil ishim bor, kine. Gapirganim yo'q, post o'tib ketyapman. Surayyoxon, mana bu sizni so'rayapti. Darslari ko'p deb aytib qo'ying. Eshitdingmi, dars ko'p ekan. Voy, ustoz, assalomu alaykum. Ustozi gapiring qaynsinglimga. Bunda menga yordam bersin. Kelin degani qul degani emas. Mayli Surayyoxon, bir kun keliningizga qarashing, yordam bering, men minus qo'ymayman, men ketdimmi? Kine bu diplom ishi, buni ustozga aloqasi yo'q, buni dekan hal qiladi. Dekanmi? Olib kelaman dekanga. Sen qarab turib baribir ishlataman seni. Men bilan o'ynashma. Baribir ishlataman seni.